O'zbekiston Abdulla Aripov Yurtdim senga sher bitdim bugun Qiyosingni topmadim aslo shoirlar bor o'z yurtim butun olam aro atagan tanho ular sheri uchti ko'p yiroq qanotida kumush diyori bir ulka bor dunyoda biroq bitilmagan dostondir bori faqat ojiz qalamim manim O'zbekiston vatanim manim yurmasman hech beshni izlab topolmasam chekmasman alam o'tirmasman ertaklar so'zlab musallo deb yonmasman qalam ko'klamingdan olib surorni davruh soldi ustoz olimjon g'afur g'ulom tuygan g'ururni qilmoq mumkin dunyoga doston olis tarix qadamim manim o'zbekiston vatanim manim bobolardan so'z ketsa zinhor bir kalom bor gap avvalida osmon ilmi tug'ilgan ilk bor ko'ragoni jadvallarda qotil qo'li qilich soldimas quyosh bo'lib uchdi tilla bosh do'stlar ko'kda yulduzlar emas u ulug'bek ko'zidagi yosh yerda qolgan otanim manim o'zbekiston vatanim manim ko'z oldimdan kechar asrlar ko'z ko'z etib nuqsu chiroyin sarson o'tgan necha nasllar topolmasdan tug'ilgan joyin amerika sehrli diyor uxlar edi kolumb ham hali dengiz ortin yoritdi ilk bor beruniyning aql mash'ali kolumbda bor alamim manim o'zbekiston vatanim manim